Yo'l harakati qoidalariga amal qilish ko'rsatkichlari bo'yicha ham yurtimiz haydovchilari maqtana olishmasa kerak. Tasavvur qiling, bordi-yu harakatlanish qoidalari madaniyati bo'yicha jahon chempionati o'tkazilsa, haydovchilarimiz qaysi pog'onadan joy olishadi? Statistik ma'lumotlarga tayanib aytadigan bo'lsak, kuchli yuztalikka kira olishmasa kerak. Nega deysizmi? Sababi oddiy, bu yerda yurtimizda sodir etilayotgan yo'l transport hodisasi soniga e'tibor qaratishning o'zi yetarli. Qoida buzilish harakatlarini ku aytmasangiz ham bo'ladi. Eng qizig'i mumkin emas bo'lgan asosiy qoidalar rekord darajada buzilmoqda. Ya'ni tezlikni oshirish, yo'l belgilariga amal qilmaslik va mast holatda rulga o'tirish. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tungi reyd davomida bor yo'g'i 1 soat ichida qoidalarni mensimaslik oqibatida sodir bo'lgan 3 ta avariyaga guvoh bo'ldik. Ko'rib turganingizdek, dastlabki kadrlarning o'ziyoq kishini hayratga soladi. Avariya va kuchli zarb oqibatida svetofor yaroqsiz ahvolga kelib qolgan. Avtomobilning pachoq bo'lgani bu masalaning bir tomoni. Mashina ichidagi haydovchi yoki yo'lovchilarning taqdiri nima bo'ldi degan savol esa muammoning asosiy jihatidir. Voqea Chilonzor tumani Bunyodkor va 2-qatortol ko'chalari kesishmasida sodir bo'lgan. To'qnashuvda 3-ta Cobalt, Spark va Gentra rusumidagi mashinalar o'zaro to'qnashgan. Yaxshiyamki, atrofda odamlar ko'p bo'lgan. Avariya oqibatida jarohat olganlarning zudlik bilan shifoxonaga olib ketilishida o'z vaqtida yordam ko'rsatilgan. Karmaskadan chiqib keldim-da, yashil yonib yurganda bular yurdi. Yurilgandan keyin mashq holat bo'ldi, sekinda bo'ldi bu narsa. Cobalt yo'ldan qizilga chiqib keldi, Spark qanday qurganini lekin ko'rganim yo'q. Spark haydovchisi bilan Cobalt haydovchisi tez birinchi yordam ko'rsatish maqsadida olib ketishgan ekan. Faqat shu Gentra haydovchisi o'sha yerda xolislar ishtirokida to'qnashuvni qonuniy rasmiylashtirdi. Shu avtoulovda hozir joyidan olishgan.